Crin. Ce rost să pasă? Salam alaikum. Alaikum. Mumkuma? Ha, Crin. Yaş gildiz mi Zade Khan? Rahmat. Uziz yaşı mısız? Rahmat. Yaş işle yapsız mı? Ahvallariz yaşı mı? Rahmat. Nima gapla Zade Khan? Dinçlik. Sizge yangiligim bor opa. Xo'sh, qanaqa yangilik? Men homiladorman. Ha, yo'q. Tabriklayman. Rahmat. Juda zo'r bo'pti-ku. O'shanga ginekologga kirgandim. Hozir sizni oldingizga kirishimni aytdilar. Aytishlaricha siz tavsiya qilgan dorilar homiladorlikni ilk davrida mumkin emas ekan. Shunga maslahat qilgan oldingizga kirgandim. Homilador bo'lgan bo'lsangiz, siz bu homiladorlikni anchadan beri kutdingiz. Sizga yozib bergan retseptdagi dorilarim salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mayli, vaqtinchalik u dorilarni ichmay tursangiz ham bo'ladi. Lekin homilador rivojlangandan keyin bu dorilarni albatta ichishingiz kerak. U davrda ham yomon ta'sir qilmasmikin? Ko'ramiz. Agar yomon ta'sir qiladigan bo'lsa, o'rniga boshqa dorilarni yozib beraman. Faqat qoldirib yormaslik kerak. Bu dorilarni ichmasangiz, o'zingiz sog'lig'ingizga ham zarar yetkazishingiz mumkin. To'g'ri, homilador bo'lishni anchadan beri kutdingiz. Har bir ayolning farzandli bo'lish orzusi. Uni ustiga shuncha sabr qildingiz. Xudoim beribdi. Endi faqat o'zingizni asrashingiz kerak. Homilani ham, o'zingizni ham. Xo'pmi? Shunda, hozir to'xtatib turing-a, Charo opa. Ha, to'xtatib turganingiz ma'qul hozircha. Lekin 2 haftalardan keyin yonimga yana kelasiz, xo'pmi? Xo'p. Bir tekshiruv o'tkazamiz siz bilan. Agar salbiy ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa, o'rniga boshqa dorini yozib beraman. Xo'p, xo'p. O'z ahvolingiz yaxshimi? O'zingiz yomon his qilmayapsizmi? Yo'q, yaxshiman. Ancha yaxshiman oldingidan. Ha. Yozib bergan dorilaringizni vaqt-vaqtida ichib yuribman. Yaxshi. Xursand bo'ldim Ozodaxon siz uchun. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat kattakon. Bo'lmasa, 2 haftadan keyin kelaman, xo'p? Xo'p, kutaman. Yaxshi boring. Rahmat. Yaxshi ishlang. Charchamay, kutaman. Sen yordam bermaysanmi? Bunaqa paytdan o'tganman-da. Katta odam bo'lib ketganman degin. Shunaqa. Birinchi kelganimda yurardim men ham shunaqa qilib. Lekin sen aytgan ishlarga yordam berayotgandim men. Ko'p gapirmasdan ishingni qilaver. Yo'ldosh. Anu Behruz Kenjayevichni uyini bilasanmi? Yo'q, nimaga? Qayerda yashashini bilasan-a? Albatta bilaman. Tinchlikmi? Bitta reja bor. Qilamizmi? Qanaqa reja? Xullas, o'shani do'pposlashimiz kerak. Nima? Ha? Do'pposlashimiz kerak. Aqlingni yeb qo'yibsan. Bizni yo'qib tashlaydi. Nima yo'qib tashlaydi? Uni qanaqa boyligini bilasanmi sen? Nima qilib boyligiga? Seni ham, meni ham alamim oramiz bor. Yo'q. U ishinga meni aralashtirma. O'zing bemalol qilaver. Bormaysan-a men bilan birga? Yo'q, bormayman. Qo'rqoq. Shu yerdan bilinadi, shaytonni qanchalik sevganing. Bunga sevgining nima daxli bor? Agar sevganingda, sevging uchun kurashgan bo'larding. O'shani borib urgan bo'larding. Qo'rqoqsan sen. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Nima deyapsan? Men qo'rqoqmasman. Shunchaki
Behruz Kenjayevichdan sal yoshim kichkina. Bormaysan, xullas. O'zing boraver. Qo'rqma. Alaqa qilyapsan. Bo'pti, ishingni qilaver. Shunaqangi xursandman. Allohim, sabr qilganga berar ekan baribir. Ichimga sig'may ketyapman. Bu kunni hech qachon unuta olmasam kerak. Bu xabarni mendan ham ko'ra ko'proq Tolib akam kutgandilar. Tolib akamga aytishim kerak. Tolib akam qay ahvolga tusharkinlar eshitsalar. O'zlarini yo'qotib qo'ysalar kerak, ha? Tolib akamga aytishim kerak. Uydagilarning oldida ham yuzim yorug' bo'ldi. Dadajonni, oyijonni oldilar deyam. Allohim, o'zingga shukr. Endi o'zimni ehtiyot qilishim kerak. O'zimni urintirmasligim kerak. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Allohim, o'zingga shukr. Kim bilan ursamikan uni? O'zim ursamikan? Yo mahalladan biror tog'aynim bo'lib kelsammikan? Borishim bilan birinchi mushti o'zim urishim kerak-da. Kim durmoqchisan? Sinse. Yotishingni qara. Yordam bersang bo'lmaydimi bunga? O'zi yordam berib dam olyotdim sensi. Yo'q. O'z seni do'konga bekor qo'yibman. Dangasa bo'lib ketibsan. O'zi oldin ham dangasa eding. Yo'ldosh, charchamayapsanmi? Ha, yo'q. Nega charchayman? Buni qara mehnat qilishini. Harakat qilyapti. Sekin-sekin o'siyapti yo'ldosh. Sen cho'kyapsan. Kimnidir urish kerak deysan? Kim durmoqchisan? Men urmoqchimisan? Yo'q, aysinse. Yo, yo'ldosh durmoqchimisan? Yo'ldoshni urgani qishloqdan og'aynlarni chaqirmoqchimisan, ha? Yo'q, yo'ldoshni men uraman. O'zi urilgan bu. Nima deyapsan? Kallangni ishlatib gapir. Nimani rejalashtiryapsan yana? Baloga qolib ketmagin. Qamalib ketasan bola, bilib qo'ygin. Hozir urganga ham statya bor, o'zing aytganingdek, bilasanmi? Bilaman. Unaqa qattiq urmoqchi emasmiz-da. Kim durmoqchisizlar? Hiç kimga aytmaysiz aytsam? Yo. Aytchi. Behruz Kenjayevich urmoqchimiz. Yo, bilasan bu qanaqaligini? Urug' aymog'ingni yo'q qilib tashlaydi u. Kim bilan urmoqsan? Yo'ldosh bilan. Yo'ldosh? Sen ham bu bilan birgamisan? Men senga yo'q dedim-ku.
Yol yaptık. Xo'p, deyotgandek qilding-ku. Rozi bo'lganim yo'q. O, menga qara ikkalangan. Aqlingni yig'ishtirib ollaring. Bilasanmi kimni bolasiligini? Yo'q. Bilmasang bilib ol. U otasini bolasi. Otasini erka toyi. Bor ishni qil. Yordam ber, yotishingni qara. Xo'p. Urarmış. Mushtim zo'rda. Mana shu yerda tomosha qilib turaman. Ishlayib kelangan. Naryoqni bo'shat sen. Boshqa hech narsa kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Hozircha shu. Ha, keyin. Kelganlardan keyin birinchi bo'lib shirinlikni olib kelasiz. Xo'p, bo'ladi. Alo. Alo. Tolib aka? Qabe. Kelib qoldingizmi? Ha, kelib qoldim. Hozir kiraman. Ha, xo'p. Ikkinchi qavatga chiqing, xo'p? Xo'p, xo'p demaydi. Hozir boraman. Xo'p. Yaxshi keldingizmi? Ha, kutib qolmadingmi? Bo'ladi. Hammasi yaxshi. Tinchlikmi ish qilib? Ha, tinchlik. Uyda zerikib ketdim. Oyimlardan so'radingmi? Ha, so'radim oyjondan. Ha, yaxshi. Bu narsa aytdingmi? Ha, ana, olib kelishyapti. Marhamat. Rahmat. Mana, rahmat. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Ovozimga aytsang bo'lardi-yu, ozoda shuni. Sizni ham bir marta mehmon qilay dedim-da. O'o. Qanol. Suv ichasam? Qorning qanaqa edi o'zi? Shirinlikdan boshlab yuboribsan. Ovqat aytardik. Yo'q, o'zi shirinlik yegim kelgan. Qornim to'q. Hamayla. Oling talpaki. Qanol. Aytganingda uyga ham borishim mumkin edi. Uyda yegandan ko'ra shu yerda yegan yaxshida. Ha, mayli. Faqat bundan keyin chaqirmoqchi bo'lsang, oldindan ogohlantirib qo'y. Dabdurustdan chaqirsang, nima bo'ldi ekan deb xavotir olaman. Hayron qoldim. Undan keyin biror joyga ketib qolishim mumkin. Ogohlantirib qo'ysang, shunga qarab ishlarimni rejalashtiraman. Xo'p. Shirinlik. Ol. Keyingisini ham olib keling. Xo'p, bo'ladi. Yana nimalar bor? Kesa ko'rasiz. Thank you.
Marhamat. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Rahmat. Ovqat bor demaysanmi? Shirinlik yemasdim. Birinchi ovqatdan boshlardik. Qani. Ozoda. Rostanmi? Ha. Yo'q. Xudoga shukr. Rahmat senga, Ozoda. Nima deyishni ham bilmay qoldim. Chunki bunaqa hissiyot birinchi marta o'tyapti menda. Sabrimizni mevasi-ku. Rahmat senga, Ozoda. Sizga ham rahmat, Tolpaka. Seni yaxshi ko'raman. Bir surpriz qilay debsan-da menga. Yoqdimi sovg'am? To'g'risi nima deyishni ham bilmayman. Chunki bunaqa hissiyot birinchi marta o'tishi mendan. Eng zo'r sovg'a bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshi. Nima kayfiyatingiz yo? Yo, bor. Kulib qaramadingiz? Ozgina charchabman shekilli. Ishlaringiz yaxshi? Yaxshi, bo'ladi. Tinchlikmi? Nima chaqirding? Shunchaki o'zim ko'rgim kelganda. Yaxshi. Keyin haligi Behruz aka, sizdan bitta narsa so'ramoqchiman. Nima? Fitnesga chiqsam maylimi? Nimaga? Fitnesga. Nima qilasan? Fitnesga chiqib futbol o'ynamasam kerak har holda. Men sizlarga tushunmayman. Nima qilasizlar fitnesda? Sizlarga? Ha. Sizlarga kimga? Bittasi singlimma. Ana u kuni aytib qoldi. Aka fitnesga chiqmoqchiman. Ruxsat berasizmi dedi.
Men aytdim unga, uyda shuncha sharoit bor. Nima qilasan fitnesga chiqib dedi. Sizlarning uyingizda trenajyorni narsalar bormi? Bor, menimcha hammaning uyida bo'lsa kerak hozirgi kunda. Bizanikida yo'q. O'shaning uchun ham chiqmoqchiman. Yo'q, shundoq ham hammasi yaxshi. Chiqishing shart emas. Chiqsam yaxshi edi-de. To'ygacha oz yedvatdim. Hammasi joyida. Mabodo kelin ko'ylagin sig'may qolsa? Nima? Nima kulasan? Kengroqini olamiz. Sanga semizlik ham yarashaveradi. Unaqa sig'maydigan darajada semizmasman-ku. A bo'ldi, semiz bo'lmasang. Bo'lmasa nima keragi bor zal? Shunchaki o'zim uchun sog'lom bo'lish uchun. Hammasi yaxshisanda. Aytgancha. Singlim dedingizmi? Ha, singlim. Sizning singlingiz yo'q edi shekilli? Yo'q, singlim bor. Yaqinda keldi Yevropadan. Yaxshi. Ismi Negina. Uyam bitta bosh og'riq. Men kelin bo'lib tushsam, ikkita bosh og'riq bo'lar ekan. Ikkita kerak emas. Sen tushguningacha uni uzatib yoramiz. Sovuqmi? Sovuq, mana optashi, sovuq. A bo'pti, xo'p, qara. Qorning to'qmi? Ma deyilmaydi qiz bolaga, yur deyiladi. A bo'pti, yur ketdik. U bu narsa yeymiz. Mashinani haydab olasam yoki haydab olayman? Ma haydi. A, siz mashinangizda ketmaymizmi? Sen yaxshiroq o'rganib olgin. Aha. Xo'pmi? Haydaysanmi? Ha. Yur ketdik. Voy, eshikni ochib bermaysizmi? Marhamat qilsinlar. Rahmat. Tolib aka. Labi. Rahmat gul uchun. Arzimaydi. Asrida senga rahmat. Meni bugun juda ham xursand qilding. Arzimaydi. Ketdik. Yaxshi. Ancha o'rganibsan lekin. Yaxshi haydadimmi? Ha. Faqat mana bu ko'chada ehtiyot bo'lgin. Ko'ryapsan, qatnovlar juda ham ko'p. Kundan kunga mashinalar ko'payib boryapti. Siz kamroq mashina sotsangiz, mashina ham ko'paymasmidi? Agar mashinani kamroq sotadigan bo'lsam, seni kim boqadi? To'g'ri. Shaydo. Haydab yurishing yaxshi. Faqat guvohnoming chiqquncha kamroq haydab turgan.
Tanışlarız kopudu ku? Tanışlar kop, doğru. Endi ularga ha deb murojaat qilaversam, ularga og'irligim tushib qolishi mumkin. Yo deyishadimi? Yo, yo deyishmaydi. Ularga arzimagan narsa bilan iltimos qilaman-u. Keyin ular mandan kattaroq narsani talab qilishadi. Xo'p, haydama demoqchimisiz? Haydama demoqchi emasman. İhtiyot bo'lib haydagin demoqchiman. Ha, tushundim. Qorning to'ydimi ishqilib? Ha, to'ydi. Semirib ketmagin deb yedirmadingiz-u? O'zing aytding-ku, semirib ketyapman deb, to'g'rimi? Fitnesga bormasdan kamroq ovqatlansang, ana o'shanda semirmaysan. Ha. Bo'pti, mayli bo'lmasa shaydo. Men borishim kerak, xo'pmi? O'zingni ehtiyot qilgin, ha? O'zing yetib ola olasanmi yoki olib borib qo'yaymi? O'zim keta olaman, lekin baribir erkak kishi olib borib qo'yish kerak. Men hamesha xizmatingizga tayyorman, xonim. Ha. Bo'lmasa orqamga ketin ketamiz, xo'pmi? Bo'pti, men ketdim. Xo'p, orqamdan haydaverasiz. Xo'p. Hind kinolarini ko'rib o'tirasiz-a? Seni ko'rgin deyapman. Futbol boshlanguncha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldinglarmi, dada? Oyi. Rahmat, yaxshi dam oldik. Kecha shuncha kech keldinglarmi, bolam? Ha, ozgina kech qoldik, oyi. Aylanib yurardilaringmi, yosh balaga o'xshab? Voy, dadasi ozib-yozib bir aylanishga chiqibdi. Endi shuni ham gap qilmang. Oyi, dada. Sizlarga yangiligimiz bor. Nima gap, bolam? Ozoda. Labi. Kel. Qanaqa yangilik, bolam? Xullas, siz yaqinda buvi bo'lasiz. Voy. Voy, rostdanmi? Rostdanmi? Voy bola jonim, tabriklayman. Voy, umri bilan bergan bo'lsin. Voy dadasi. Voy qanday yaxshi. Duo qiling. Duo qiling. Ha, shoshma. Aniqmi? Aniq, dada. O'zing tekshirtirdingmi? Ko'rdingmi? Keling, ish tekshirtiribdi poliklinikada. Hammasi joyida. Va nihoyat. Duo qiling, iloha amin. İlahim, sağ salamat koliga olsun. Allah-u Ekber. Amin, Allah-u Ekber. Allah-u Ekber. Lekin bitti gel, Talib. Hazır medisyene gelmiş ançı yok. Vay. Bu nima deganiz, xursand bo'lsizchi? Yo'q narsani aytmaydi-ku. Vay, qanday yaxshi bo'pti ya, bo'lajon. Bilib bo'lmaydi-da. Vay, Allah, o'zing sabr ber. Mayli, 8 yil deganda beribdi, xudo bergani chin bo'lsin. Sabrni tagi sariq oltin deydi-ku dadasi. Voy Allohim, sabr qilgan murodiga yetadi-da bolajonim. Dada, xursand emasmisiz? Yaqinda so'rayotdingiz. Sen uchun qayg'uryapman, senga rahmim kelgandan gapiryapman deyotgandingiz. Mana yangilik bo'ldi, dada. Xursandman. Asadaxon, qizim. Endi o'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi bolajonim? Xo'p. Alloh o'z dushmanlarini ichida yuzimizni yoriq qilsin, ilohim. Kecha bekorga mendan ruxsat so'ramagan ekansiz-da, Asadaxon.
oldin Tolib akamga aytay degandim doijon. Mayli. Ha, zo'r sovg'a qildi oyi. Alloh sintirsin. Aytganingizga. Endi ko'chama-ko'cha aylanib yurmasdan uyda ishlarni ham qilish kerak. Uyning ishi qolib ketayotganda gapiryapsiz, ha? Kelin bittaligida ham gapirardingiz, hozir ikkita bo'ldi. Ish qolyaptimi? Hatto menga ham ish qildirmayapti bular. Qop ketmasin deyapman. Xo'p, qolmaydi, qolmaydi. Ishlaringizni qilavering, bolam. Xo'p. Ishlaringizni qilavering. Yaxshi o'tiringlar. Nimaga bunaqasiz, dadasi? Ajoyibsiz, ha? Ha, nima qildim? Ha, tabriklayman desiz bo'lardi-ku. Ish qolmasin. U bu deysiz. Qiladi hamma ishi, kelinlarim. Bolajonim, juda ham xursandman. Juda ham xursandman. Shunchalik sabr qilding-a, bolam? Ha, oyi. O'zimni sabrlik o'g'lim. Baraka top. Mayli qizdir, o'g'ildir. Imonli, aqlli, dono farzand dunyoga kelsa bo'ldi. A, ko'zimizni quvnatib deyman-da. Ha. Yaxshi. Men bir ko'chaga chiqib aylanib kelay. Ha, o'rtoqlaringizga ham aytasiz-da, xudo xolasi. Beshik to'ylar qilamiz, osh beraman deysiz-da. Nimaga aytaman ularga? Ular nevarali bo'lmaptimi? Xuddi ular nevara ko'rmaganday. Dadang ko'chaga chiqib ketsa, yaxshi nafas olaman-da, bolam. Mayli, xafa bo'lma, bolam. Endi bir xil odam xursandchiligini ichida tutadi-da. Ha, xursand bo'ldi shekilli, oyi. Ha, xursand bo'ladi, bolam. Xudoga shukr. Hozir. Voy. Behruz aka. Ha. Mangami Behruz aka? Albatta senga. Buncha chiroyli. Senga o'xshaydi bu gullar. Rahmat. Anchadan beri menga hech kim gul bermay qo'ygandi. Kim berish kerak edi o'zi? Yo'zi, aytaman-da. Hech kim kayfiyatimni ko'taryam demayotgandi. Rahmat, rosa xursand bo'ldim. Sen ishonchingni qozonish uchun qo'limdan kelgan hamma narsaga tayyorman, aytdim-ku. Bu hali boshlanishi. Xudo xohlasa, uyimizga borganingdan keyin faqat gullar bilan ko'mib tashlasam kerak. Rahmat. Hayotimda uchratgan eng yaxshi insonlardan bittasisiz. Eng. Rostanmi? Ha. Hozir yig'lab boraman. Bo'ldi. Xursand bo'l. Sen xursand bo'lsang, men ham xursand bo'laman. Bu gulni olib kelishimning sababi bor. Bu gul oyim kelishlardan darak. Bugun keladilarmi? Yo'q, bugun emas. Sen avval tayyorgarligini ko'rib ol. Dabdurustdan kelsalar bo'lmaydi-ku.
xolalaringni ogohlantirib qo'ysang, keyin tayyor bo'lganinglardan keyin biz kelamiz. Xo'pmi? Kelishimizdan oldin men senga qo'ng'iroq qilib, ogohlantirib qo'yaman. Xo'p. Kechki payt vaqting qanaqa? Bor, vaqtim. Bo'ldi. Bo'lmasa kechki payt ko'rishamiz, xo'p? Mana qiladigan ishlarim bor. Xo'p. Bo'pti, gulingni olib, ichkari kirib o'tiraver. Rahmat. Rahmat, Behruza aka. Arzimaydi. Ehtiyot bo'l. Rahmat. Bir ish boshlayman deyotganding, nima bo'ldi o'g'lim? Hali o'xshagani yo'q. Menga yoqmay turibdi. O'zi nima ishdi? Bir hafta salonni yurg'izish kerak edi. Aha. Menga yoqmay turibdi. Nega yoqmaydi? Yaxshi ish bo'lsa qilavermaysan, bolam? Bilasiz-ku, oyi. Erkinlikka o'rganganman. Bu yerda ishlasam, kimnidir qo'liga qarab turishimga to'g'ri keladi. Bilasiz, ortiqcha buyruqvozlikni yoqtirmayman. O'zimniki bo'lganda ishlasam bo'lardi. Birovnikiligi uchun ishlagim kelmayapti. Og'aynilarim deyapsan-ku. Kim bo'lsa ham oyi, biron xato qilib qo'ysangiz, minnat qilishadi. Ular bilan ham oramiz buzilishini xohlamayman. Bolam, shunday yuravermaysan-ku. Biror bir ish topishing kerak. Topaman, oyi. Xavotir olmang. Bobir bilan ham. Reja qilgan ishlarimiz bor. O'xshab qolsa, o'sha ishni qilamiz. Ana o'shanda o'zim mishim bo'ladi mustaqil. Bobir o'ziga tegishli joy yurg'izadi. Men o'zimga tegishli joy yurg'izaman. Mayli bolam, nima bo'lsa ham ishlaganing yaxshida. Bekor yursang, yomonlarga qo'shilib ketishing mumkin. Ishlab turganing yaxshida baribir. Bo'ladi, oyi. Sabr qiling, bo'ladi. Keyin, yosh bo'lamasman-ku. Kim yaxshi, kim yomon, yaxshi bilaman. Mayli-da bolam. Bunaqa bekor yursang, dadayni ko'ziga yomon ko'rinib qolasa, bilasan-ku. O'shaning uchun dadam yo'q vaqti kelyapman, iloji boricha. Uylarini ham minnat qilib qolishlarini bilib. Bolam, dadangim seni o'ylab gapiradi endi. Bilamiz qanaqa o'ylashlarini. Oy.
nima bo'ldi? Sizga ortiqcha gap gapirmayaptimi? Yo'q. Gaplashganim yo'q hali. Yaxshi. Mayli. Ishlaringizni qilavering. Xo'p, faqat shumidi gaplaringiz? Ha, shu bo'lam. Zulayxoga qarang. Xo'p, bo'ldi. Bo'pti, men ketdim. Mayli. Yaxshi borib kelgin. Kelinoyi. Ha, Diyorjon, keling. Keling. Darslarimni qilish boring. Xo'p, qani? Oyim bilan dars qilaman desam, meni so'kib haydavordilar. Nimaga so'kadilar sizni? Oyim har doim shunaqa qiladilar o'zi. Endi oyizni ishlari ko'p. Shuning uchun sizga dars qildirgani vaqtlari bo'lmay qoladi. Mana biz turibmiz-ku. Biz qildiramiz. Ozida keni ham yaxshi edilar o'zi. Oldin opajon darsingizni qildirgandilar? Ha. Kelinoyi, siz shumqadammisiz? Nimaga unaqa deysiz? Chunki sizni shumqadam deyishadi-da uydagilar. Yo'q. Kema sizdan oldin rosa gapirgan babam o'zi. Shunaqa deb erkalatsa kerak. Shumqadam erkalatadigan gapmi? Nima degani o'zi? Hozir darslaringizni qilaylik, keyin tushuntirib beraman. Xo'p? Xo'p. Qaysi fandan qilishingiz kerak edi? Mana shu fandan. Bunga yozamizmi? Ha. Xo'p. Qarang, oling buni. Xo'p. Kelinoyi. Ha. Yana sizni ajrashtiramiz deyishyapti bular. Ajrashmasanglar kerak-a? Yo'q, nimaga ajrashamiz? To'g'ris meni yaxshi ko'radi. Men ularni. Yaxshi ko'rishgan odamlar hech qachon ajrashmaydi. Bobom yomonda aytganini qildiradilar. Siz xavotir olmang. Xo'p? Xo'p. Bunaqa bo'lmaydi. Qani daftaringizni oling, yozing. Xo'p. Men aytib turaman. Xo'p, mana. U dorilarni ichmasa, buni tomi ketib jinnub qoladi. Voy sekin. Men nimalar bilan ovoraman? Sen nima qilib yuribsan? Sen bilan birga o'lishga roziman. Behruz degan yigit bor-u? Shaydoga sovchi jo'natmoqchi. Dorilarini ichmasa yana mazasi qochmasmikin? Opajon, xafa bo'lmang. Bilasiz-ku,